Zomin Sayqali folklor etnografik xalq jamoasi 2008 yılda xalq jamoasi degan unvonni qo'lga kiritdi. Jamoa 2000 yillardan boshlab faoliyat olib boryapti. 16 dan oshiq ishtirokchisi mavjud. Reportyorlarimiz 100 dan oshib ketadi. Xalqimizni dilidagi, tilidagi aytilib kelgan eskidan, qadimdan mavjud bo'lgan mana shu hududga xos qo'shiqlar kuyga solib qo'shiq qilingan. Hozir mana shular ustida biz ijodiy faoliyat olib boryapmiz. Bizning bu Zomin Sayqali folklor etnografik xalq jamoasi bir qancha festivallarda ishtirok etyapti. Misol Qo'qonda bo'lgan, Buxoroda bo'lgan hunarmandlar festivallari, Nurota shahrida bo'lib o'tgan Nurli navonlar festivalida, mana yaqindagina Xonobod shahrida bo'lib o'tgan Dunyo sadolari festivalida ham faol ishtirok etib, yaxshi-yaxshi yutuqlarni qo'lga kiritib kelyapmiz. Yoshlarni ham e'tiborini tortish uchun yoshlar eshitadigan estrada janrlarini bir aranjirovkalardan foydalanib, yangi bezaklar bilan o'sha qo'shiqlar aranjirovkalar qilinyapti. Va bu o'z ta'sirini o'tkazmay qolmayapti. Albatta, bu jamoani qo'shiqlarini eshitishga va o'shanga jalb qilishga ishlayapti bu qilayotgan ijod. Jamoa milliyligini yo'qotmaydi, chunki uning zamirida, uning o'sha qadimgi lahjalarda, o'sha shevalarda aytilgan so'zlar, shevalarda qilinayotgan so'zlar bor. O'sha qadimda aytilgan qo'shiqlarni yangicha tarzdagi ijodi bilan shug'ullanyapmiz. Zomirimizda mana hammaga ma'lum Jaqida degan brendiga aylanib ketgan mana shu qo'shiq bor. Qizlar ijrosidagi ashulalarning nomi. Aytishuv ijrosida qilingan bir qo'shiqdan bir qator aytib beraman. Jaqidani aytqan sulu oy qizlar, do'mbiramga sayrov bo'lgan oy qizlar. Men zomindan o'lan aytgani keldim, Jaqidaga javob aytgani keldim. Men zomining eli so'ragan bolasi, tog'larda ochilgan gul lolasi. Kel kengashib qo'lni qo'lga beraylik, duo qilsin elimning o'tog'asi. Duo qilsin elimning o'tog'asi. Men bu ish faoliyatimni 13 yil oldin boshlaganman. Respublika hunarmand uyushmasiga 2018 yil a'zo bo'lganman. A'zo bo'lganimdan so'ng ish faoliyatim yanada rivojlandi. Hozirgi kunda shogirdlarim 300 dan ortiq, 7 ta ishchim bor. Kunning birinchi yarmida buyurtmalar qabul qilamiz. Kunning ikkinchi yarmida esa ustoz shogird an'anasi bo'yicha o'quv kursini davom etamiz. Dastlab Toshkentda milliy liboslar bo'yicha dizaynerlik yo'nalishi bo'yicha o'qirdim. Vaqtinchalik to'xtatib turishga to'g'ri kelib qoldi. Bo'sh vaqtim bekor ketmasligi uchun chevarga shogirdlikka tushdim. Ota-onam orzu qilardi, yaxshi chevar bo'lsa qizim. Hozirgi kunda esa dadam faxrlanadi. Meni qizim chinchalik tikishlari qilib o'zini eplayapti. 2 oy o'qiganman, 7 oy amaliyot qilib yurganman. Ketmaganman. Qachonki men o'zim bemalol o'sib qolma, hamma narsani bila oladigan bo'laman, o'shanda ketaman deb o'qib yuraverganman. Xudoga shukr, hozir qizlarimni lekin 7 oylab emas, 2 oy, 3 oyda uzog'i yaxshilab o'rgatib chiqazaman. Milliy an'analarimizdan qolgan quroqchilik hunarga ham qiziqganman yoshligimda. Unga ham qatnaganman. Milliy liboslar, pardalar, quroqchilik nimaga qiziqsam, ota-onam menga sharoitini yaratib berishgan. O'qi, mayli. Hunarli bo'lgin, xor bo'lmaysan. Meni ham o'qiting, men ham pardachi, milliy liboslar tikay, men ham hunarli bo'lay deb qizlar kelishyapti. Olishga qurbim yetmayapti, sharoitim bo'lmayapti. Kelsa nechta qiz bo'lsa men ta'minlayman. Hunarli qilishga, hayotda o'zining yo'lini topib ketishga yordam berishga harakat qilaman. Joyim kichkina, chunki men u qizlarni qabul qila olmayapman. Nechta daftardagi qizlar bo'lsa olaman. Joyim katta bo'lsa 40 ta qiz bo'lsa ham o'qitaman. Hunarli qilishga tayyorman men. Qo'qon festivalida, Atlas festivalida qatnashdim. Samarqandda bo'lib o'tgan festivalda qatnashdim. Ishbilarmon ayol tadbirlarida qatnashdim. 5 ta shabusda qatnashdim. 2022 yil 3 avlod uchrashuvida qatnashdim. U yerda ham qo'limdan kelguncha o'zimni ko'rgazmalarimni olib bordim. Sentyabr oyida bo'lib o'tadigan
Hunarmandlar festivalda qatnashmoqchiman. Unga o'zimni milliy liboslarimdan 30-35 xil kiyim olib bormoqchiman. Hozirgi kunda tayyorlamoqdamiz. Bu ham bizning mahsulotimiz. Bu 100% qo'l mehnati. Kelinlar sarpolariga qilamiz bularni. Mashinani o'rindiqlariga buyurtma berishadi. Zomin tumanidagi diqqatga sazovor bo'lgan va sayyohlar eng ko'p keladigan manzillardan biri bu shubhasiz Zomin milliy tabiat bog'i hisoblanadi azizlar. Zomin milliy tabiat bog'iga kelganda sayyohlarning birinchi kelib ko'rib tomosha qiladigan manzili, ya'ni Zomin milliy tabiat bog'ining tashrif qog'ozlaridan biri bu mana shu ulkan yong'oq. Bu yong'oqni ba'zilar 1000 yillik deydi. Bazılar ise 10 asırdan ortak vaxt bo'lgan deydi. Bazılar ise 500-600 yıl bo'lgan deydi. Lekin bu hammasi xalq orasidagi odamlar orası eshitgan gaplar. Biz mana shu ma'lumotga ham oydinlik kiritib o'zimiz uchun bilmoqchi edik. Lekin yong'oqning oldida infoboard, ya'ni ma'lumotlar taxtasi o'rnatilmagan ekan, biz mutasaddilardan shuni so'rab qolgan bo'lar edik. Chunki yong'oqni ko'rgani, tomosha qilgani kelgan sayyohlar birinchi navbatda u haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlashadi biz kabi. Shuningdek, mana shu atroflarga sayyohlar kelgan mehmonlar orom olishlari uchun joylar tashkil qilingan ekan. Bu ham albatta sayyohlarga yanada qulay sharoit yaratadi. Qolaversa, hududga keluvchi mehmonlar sonining ortishiga ham shubhasiz o'zining hissasini qo'shadi. Biz esa yuqoriga tomon yurishda davom etamiz azizlar. Chunki milliy tabiat bog'ida bundan-da zo'r bo'lgan, bundan-da qiziq manzillar juda ham ko'p azizlar. Ketdik. Zomin milliy tabiat bog'i hududidagi diqqatga sazovor va sayyohlar arimaydigan manzillardan biri bu shubhasiz sharshara. Mazkur sharshara taxminan 20-25 metr balandlikdan oqib kelyapti. Albatta bu sun'iy ravishda hosil qilingan, chunki bu mavsumda tog'lardan oqib kelayotgan suvlar, mavsum yuqorilar erib, suvlar tugagan. Shu sababli ham bu hududga keluvchi sayyohlar sonini orttirish va ularni mana shunday diqqatga sazovor bo'lgan manzilga jalb qilish maqsadida ham sharsharalar sun'iy holda tashkil etilgan. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, bu joylar kunning istalgan paytida kelmang, sayyohlar bilan gavjum. Shuningdek, havo ham anchagina salqin. Bunga havoning salqin bo'lishiga shubhasiz mana bu sharsharalarning ham hissasi juda katta. Biz yanada yuqoriga ko'tarilishda davom etamiz, chunki yuqoriroqda bundan-da go'zal bo'lgan manzillar bor. Zomin milliy tabiat bog'idagi diqqat sazovor bo'lgan eng mashhur joy shubhasiz Sherbuloq. Zomin deganda insonning xayoliga birinchi navbatda Sherbuloq keladi. Bu bejiz emas, chunki birinchidan suvi shirin, qolaversa bu suvni shifobaxsh ham deb atashadi. Uzoqdan kelgan mehmonlar o'zlaridan idishlarda olib ketadiganlari ham bor azizlar. Sherbuloqning mashhurligi yana qayerdan bilsa bo'ladi? Mana shu joyga, shu manzilga kelayotgan odamlarning, mehmonlarning ko'pligidan ham bilsak bo'ladi. Shuning uchun biz buloqni oldinda ko'p band qilib turmaymiz, chunki odamlar turna qatori bo'lib ketyapti. Biz yo'limizda davom etamiz. Siz ketdik.
Ota, hormen yendi. Damoş kalay bol yaptı. Yaxşı mı? Havalar kalay. Hayırdan geldiniz? Samarkand'dan geldim. Samarkand hayırda? Urgut'tan. Urgut'tan geldiniz. Urgut olsa tohli joy bolsa. Farkını siz yapsın mı? Urgut'tan bağlı. Neç gün oldu ki geldiniz ya? Bugün 6. gün. Bugün 6. gün? Ooo, basaksız da. Yine 5 gün kalasınız. Hamak yoktu. Şaroitler yakışı mı ota? Hayırlı joylaştınız? O ben yani köyünün şaroitleri var. Aha. Şaroitler kana. Kanaka şaroitler var ki ota? Şaroit yakışı. Hamak yeterli. Issız, olsun. Kantili yok. Bu kişi bir kere otumuz. Öyle bir... Ona konu yapıp geldiniz mi? Yok ama konu. Kaldım, burasız mı? Yok, işte sergim bu. Dostlar. Dostlar, bu lan suda tatlı gördünüz mü? Ha, tatlı gördüm. Sen müzdeyge tomakızı ağırtıp koymadın mı? Yine, bilmedim beni. İki gördüm beni, uyku borsam bilemez. Önünüz havası oldu. Yoktu mu havası oldu? Hamur dedi yoktu. Daim keptiresi mi? Ha, yeni keptiremez değil mi? Yeni, birinci gelişimiydi, yeni güzel bir yoktu. Şimdi büyüler nasıl yine kelamız. Sır bu masada yaşın neçidi? Yaşım 71. 71 de. Ben hazır Aynay Cahan Orkali bizden kuruyordukken yurttaşlarımız. Uzun senin taşlarız ki. Tavsiye var mı bu zaman taklarını? Zaman taklarını bana şimdi bu hava göyleri gibi bir anda nasıl olsun. Bana 71'e kırdım bana kelip tamı çakılıyorum ben. Havası yaktı. Orta oğlarımın yani, senin taşlarımın takıltıklarına kelip tamı çakılıyorsun. Ve toza havada damak geçsin de doğru mu orta? Toza havada damak geçsin. Hani şuna gayizler, vaktini boy vermezsen. Zaman dağlarına, zaman tümeneye gelin ve otamız sinyarı bir hafta 10 günler damap geçkinim etsin. Rahmet. Sayıqatiz maraqlı olsun. Urgut ilgi bizden salam edin. Rahmet, sırrı gəmrağım. Salam edin. Allah'ın iyisi. Assalamu alaikum. Harmi, soğudala kalay bol yaptı. Zor. Kaçan? Mavsum asosan, sizler için mavsum. Kaçandan kaçan geçe boladı? Maydan, Ağustos geçe. Sentyabr geçe. Sentyabr ayı geçe buladı. Bu yerde bana ağzı kurutlar, zamanı kurutlanınca maktaşadı. Kaysın tavsiye kılasın? Tavsiye kılın yine. Şuna geçen, yip göreyim. Bir-birden mazali. Vereyim mi? He, bir tamını göreylik. Peki, biraz bana zamanı kağıtı kadar taş kurutları buladı. Şuradan göreyim. Bu sınma gene gende bu, sasın gende, bana kuradı gende. Kurutları hakikatte. Yakışık gem, un koşulma gene gem, zor. Ana ana yende, şu meşgul bulgem, taş kurutunun mazasını göremez. Narkı kança bu taş kurutlarının? Bir donasi 1000 dan. Kilosi 120 ming. Shunda bir kilosida 12 ta bo'ladimi? Albatta. Ya undan ko'proq bo'ladimi? Undan ko'proq ham to'g'ri kelib qoladi. O'ziga qarab-da, hajmiga qarab. Yana nimalar bor bu yerda? Mehmonlar ko'proq nima xarid qilyapti? Giyohlar. Giyohlarni ko'proq xarid qiladi. Degan mehmonlar. Masalan, qanaqa giyohlar? Masalan, uchun zom zirasini ko'proq ketadi. Zom zirasi. Keyin mana giyohlarimiz, zolotoy ko'rim bor, oltin tomir, besmertnik, pol-pola, dala choyi, sumbula. Endi opa, zira, keyin bu o'simliklarni, giyohlarni, shifobaxsh giyohlarni topsa bo'ladi-da boshqa joylardan ham. Zomin zirasi Toshkentda ham bor-da. Mana shu joydan keldik, mana shu so'lim tabiat, mana savdo rastalar yo'lga qo'yilgan, o'ziga xos bo'lgan nima bor bu yerda bir ko'rsating? O'ziga xos, akajon, men zomin qimizini tavsiya qilardim sizga. Oo. İdiciye mi acayip gene bu ya? Elbette geçeceğim bana. Kavak mı bu? Kavak. İki de kımız. Bir makyajan. Hadi. Ana. O da doğrusu. Kız karında ağrıtardı da var. Opamız haydi yaptılar hazır ağrıtmaydı. Cevap dediler opamız. Ben açmadı. Kalem ismiyle. Mazası başka çay. Hakikaten başka çay gelmez lazım. Şu memleketimiz yolu böyle başka türlü hudutla gebaramız. Uzbekistan böyle bir yuramız. Her cahide hem kımızını tamı başka çay böyle mi? Değil mi? Yıkana kadar bir giyah, bir koşumcu böyle mi? Misal için Akajan, Samarkand öz nanı bilen. Kaşkadarı tandır göğüşü bilen. Biz zamanımız kımız patır bilen Akajan. Şehir marcay öz inmas bilen. Naşkır, öz narsalar bilen. Demek
Zaman kırmızı yetmedi. Yetmedi. Mehmonlar bo'lganligi uchun hozirgi paytda bu yetarli bir miqdor bo'lyapti. Kelasida miqdor azgina oshadi. Fuqarolarga sayohatlarga mo'ljallangan bo'lib, bir vaqtning o'zida 660 ta fuqarolarni tashkil qiladi. Zomin tog'larida hattoki yoz faslida ham odam sovuq qotadi deyishadi. Haqiqatda bu bor gap. Kunduzlari unchalik ham sovuq bo'lmasligi mumkin. Hattoki yozning chillasida ham soat taxminan 17-18 dan so'ng kechishi bilan sekin-astalik bilan bu hududlarga salqin havo kirib keladi va aytilgandek kechqurun yozning chillasida ham odam sovqatadi. Bu nimadan dalolat? Bu musaffo havodan va havoning pastki hududlarga, boshqa tog'li joylarga qaraganda anchagina mo'tadilligini bildiradi. Shuningdek turli xil kasalliklarga ham davo bo'ladi bu hududlarda deyishadi. Shu sababli ham mana shu hududlarda sog'lomlashtirish turizmi bo'yicha ham sayyohlar oqimi anchagina ko'pchilikni tashkil qiladi deb aytsak bo'ladi azizlar. Zomin milliy tabiat bog'i 23609 gektar maydon tashkil etadi. Zomin milliy tabiat bog'iga bugungi kunda mana shu rekreatsion hududi 8025 gektar maydon tashkil etadi. Zomin milliy tabiat bog'iga yildan yilga sayyohlar soni ortib bormoqda. Bu yil 9 oylikda o'zida sayyohlar soni o'tgan yilga yetib oldi. Ya'ni o'tgan yilda 107 ming sayyoh kelgan bo'lsa, bu yil esa 150 ming sayyoh kutilyapti. Hududda asosan turizmni rivojlantirish uchun 8 ta ekosoqmoq shakllantirilgan. Sayyohlar uchun qulaylik yaratish maqsadida o'sha kirish qismida va sayyohlar gavjum joylarda turistik informatsion sentrlar va dam olish maskanlari shakllantirilgan. Ya'ni kelayotgan mahalliy va xorijiy sayyohlar uchun piknik zonalar tashkil etilgan. Zomin milliy tabiat bog'iga tashrif buyurayotgan asosiy sayyohlar bu nafas yo'llarini o'sha davolovchi hisoblanadi, archa hisoblanadi. Bu yerda o'sha noyob turdagi 3 turdagi archa keng tarqalgan hisoblanadi. Bu asosiy rekreatsion zonada hisoblanadi. Hududga kirib kelayotganda chiqindi qoldiqlarini tashlamaslikni va yong'in xavfsizligini oldini olish maqsadida mana shu hududga kelayotganda har bitta narsaga e'tibor berishliklarini va yong'inni oldini olish uchun juda ham ko'plab choralar ko'rilgan. Zomin milliy tabiat bog'i hududiga mana shu kirishda yo'riqnomalar berilgan, 3 xil tilda berilgan va bundan tashqari 200 dan oshiq yo'l bo'ylariga bizlar belgilar o'rnatilib chiqilgan, taqiqlanadigan va o'rmon oralab yurmaslik, dorivor o'tlarni termaslik va ochiq olovlardan foydalanmaslik haqida ogohlantirishlar berilib chiqilgan. Har 300 metrda chiqindi urnalari qo'yilgan. Odam gavjum joylariga har bir hududga o'sha 500 metr hududida inspektorlar joylashtirilgan. Inspektorlar nazorat qilib turadi. Aziz do'stlar, hozir biz zominning o'ziga xos bo'lgan pishirig'ini Zulayxo ismli zominlik sinimiz bilan birgalikda pishiramiz. Bu albatta zominning qozon patiri. Bu zomin qozon patiri boshqa hududda pishirilmaydi, boshqa hududda pishirilmaydimi? Faqat zominda. Ha, siz kimdan o'rgangansiz? Mana shu nonni vazni qancha? 1 kilodan oshiq. 1 kilodan oshiq. Pishsa qancha bo'ladi? Endi pishgandan keyin anaqa g'ovak bo'lgandan keyin kilogram pasayapti-ku. Qancha vaqtda pishadi non? Olov qancha baland bo'lsa, shuncha tez pishadi. Ich pishadimi? Olov baland bo'lsa, yo me'yorda bo'lish kerakmi? Me'yorda bo'lish kerak. Voh! Ana tandir otib turamiz. Shunaqa patir pishirayotgan paytda kuydirib yorgan paytlar ham bo'lganmi? Suvit boshlaganda. Mana shunaqa qo'yiladi qozon. Mana chetini pishirib olish uchun nima chet pishish kerak-ku. Agar shunday qo'ysangiz, tagi kuyib ketadi-da. Ha, hozir pishishiga qarab qozon aylantiriladi, demak. Shunday. Uyda ham ro'zg'orda faqat shunday qozonni pishirib yeyiladi. Tandirga non yopamiz. Bu naqa ko'p yopmaymiz o'zimiz yeyishga. Ha. Ko'proq o'sha tamovchilarga. Ha, sayyohlarga, keyin to'ylarda, marosimlarda mehmondorchilik ham. Mehmondorchilik ham qilamiz. Ha, demak qozon patirlar faqatgina odatda dasturxonni ko'rkida.
Ro'zg'orda kundalik turmushda tandirda yopilib yeyiladi non. Tandirda non yopiladi. Hajmi qanaqa bo'ladi tandirda yopilgan nonlar? Katta bo'ladi. Kichkina bo'ladi. Oddiy non bo'ladi-ku. Endi qanday oddiy tog'liklarni tandirda yopilgan nonini hajmi mana shunaqa qozonchalik keladi-da. Bizda unday emas-da, qozonchalik yopadiganlar u boshqa viloyatlarda yopiladi, bizda unday emas. Buni boshqa mahsulotlar qo'shib tayyorlasa ham bo'ladimi? Buyurtmaga ko'ra, masalan, go'shtli patir qilib yoki qo'shimcha. Tandir bor-ku? Tandir go'sht. Mash misol hozir patir pishdimi? O'shani ichiga to'ldirib tandir soladi-da, endi chiroyli bo'lish uchun shunday qilib bezatib qilib beradi. U talablarga binoan. Narxi ham shunga yarasha bo'ladi uni. Endi bu hozir qozon patir narxi qancha? Mana shu holatdagisi. Pishgan oddiy. Bu oddiy variantmi bu? Ha, otisi, misol sariyog'i bilan hisob beradigan bo'lsam 50 ming so'm bo'ladi. Qozon patirda o'zi 30 mingdan sotiladi. Sariyog 20 ming. Shunda, go'shtli qilib tayyorlansa-chi, chiroyli qilib endi boshqacha qilib qimmat bo'lib ketadi. Yaxshi, daromad yaxshi. Bir kuni nechta qozon patir yopasiz, pishirasiz? Buyurtmaga qarab, eng ko'p pishirganingiz qancha bo'lgan? Pishirganim 25 ta bo'lgan. Bir kunda. O, charchab ketmaganmisiz? Tirishchilikdasizda. Yaxshi, ana endi azizlar, chalg'itmaymiz. Hozir kulminatsion joyi keldi. Ozgina e'tibordan chetda qolsa kuyib ketib qoladi hozir. Ana shuni chalg'itmaymiz, pishganini keyin ko'rsatamiz. Mana azizlar, hozir qozon patir pishdi. Buni mana shu idishga solamiz, keyin sariyoqlardan solib, jamaromiga yetkazib, mazasini ko'ramiz. Yordam kerak, qo'lingiz kuyib qoldi. Uy. Bu yerda hozir necha gram sariyoq? 200 gram sariyoq. Haqiqatda chiroyli chiqdi. Endi zominni hamma joyida shunaqa chiroyli patir pishirishadimi? Yo'q, faqat bizning qishloqda chiroyli pishadi. Faqat sizlar qishloqingizda. O qishloqingizning nomi nima? Usmonlisoy qishloq. Ana, faqatgina Usmonlisoy qishlog'ida mana shunaqa chiroyli maromiga yetkazib pishirib berishadi azizlar qozon patirni. Kelaverasiz, endi buni mazasini ko'rish kerak. Issiq nimasini ko'rish kerak. Shuni qo'yib qo'yamiz. Qani bismillah. Sizga rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin. Azizlar, yo'l bo'ylab ijodiy jamoasi bugungi kun davomida Zomin tumanining diqqat sazovor bo'lgan manzillarni baholi qudrat o'rgandi va o'rganganlarni sizning e'tiboringizga havola qildi. Shu bilan ko'rsatuvimizga aynan mana shu joyda yakunlaymiz. Mamlakatimizning mana shunday so'lim go'shayu manzillarida ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.